Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Sizlarga zo'r narxda Nexia birimiz chiqib qoldi. Ichki salonlarni ko'rsak, holati zo'r, ideal holatda. Yurgani shu 400 mingdan ko'proq. Yili 2006 yil. Metan, metanlari bor. Aka, orqani chiqarasiz. Metanlari bor, hamma yog'i joyida. Balonlari, korobkalari, hamma yog'i joyida, motorlari hamma yog'i joyida. Краска si bormi deganlarga, oldi kapotda va shu o'ng qo'l qanotda bor, xolos. Motorlarni hech qanaqa расход yo'q deyishyapti egalari. Yili 2006 yil, narxi 2700 dancha kami bor deyishyapti. Qiziqqanlar uchun telefon raqam qo'yib qo'yamiz. Moshina o'zini nomida, hech qanaqa olib sotar o'rtada odam yo'q. Qiziqqanlar telefonlashib bog'lansalar ham bo'ladi. Narxi 2700.